Olamur assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan men Doston Shuhratovich. Do'stlar, yor-yor ko'rsatuviga xush kelibsizlar. Ana endi biz bugun yor-yor ko'rsatuvining maqsadi o'zbek xalqining yor-yor ko'rsatuvidan olayotgan taassurotlarini aytib, ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Natijalarini ham birgalikda muhokama qilishga harakat qilamiz. Demak, boshladik. Yor-yor ko'rsatuvi davom etadi. 182 son. Odam savdosi qurboni bo'lganman. Nomi ostida. Neujeli 182 son. 182. Demak, videoni prosmotrlari juda ham zo'r. Nafaqat televizorda, oynay jahonda, YouTube'da ham juda ham zo'r. 8 noyabr kuni chiqqan. Bugun 9 noyabr kuni. Hozirgina 10 noyabr kuniga o'tdi. Soat 2 bo'pti tungi. 85744 ta prosmotr bo'pti. Odamlar shu daraja yor-yor ko'rsatuviga qiziqarkanki, ertsiragan va xotinsiragan, o'zini yaqin atrofidan topolmagan ommaga chiqib, butun O'zbekistondan televizordan ko'ringan holda "Menga xotin, menga er" deb yurgan odamlarni ko'rishar ekan biz xalqimiz. Shularga nisbatan qiziqishi juda ham yuqori ekan. Bu hozir ko'rsatuvga chiqadigan odamlarni ham qiziqishlari bormi bilmayman. Boshqa joylardan tarixi qanaqaligini bilmayman u kuyovni, kelinni boshqa joydan olishga, turmushga chiqishga yoki uylanishga havasmi bular bilmayman. Mana bu yerda hozir o'tirgan ayol, mana bu ayol, mana bu yosh katta buvijon, mana bu bobo. Bularni ustidan izdivatsiya qilish bilan band. Men hozir 15 mincha ko'rdim. Nima buncha odam ko'rar ekan bu narsani? Qiziq ekanmi deb o'ylab ko'rdim. Avvallari ham Telegramlarda tarqalardi, qisqacha atreskalarni, kimdir kim ustidan kulgan narsalarni, sharmanda bo'lgan joylarini Telegramlarda 30 sekund, 1 minut, 2 minut ko'rib qolardim. Hozir podrobni ko'raychi desam, 10 minutini ko'rgandan keyin uje video qilishga qaror qildim. Birgalikda obsujdeni qilamiz do'stlar. Bu narsa yoqadi hammamizga, tan olaylik obsujdeniya qilish. Demak, boshlashga harakat qilamiz. Boshladik. Endi xudozi uylaring yaxshi bo'ladi dedi. Shunga xudozi baxtimiz qidirib kelibdi. Yor-yor dasturdan qochib qutulib bo'psiz endi. O'tgan 2 marta qochdim. Lekin ushlab olib urgan. Endi qolganini aytaman. Talog'ini berdi dedim telefonda 3 talog deb 3 marta aytdi. Birinchi yerdan bitta bo'ladi, ikkinchisidan bitta bo'ladi. Buni aytsam to'xtamadi kishini. Muhabbatxon ne unaqa? Sharini ko'p qilsa beraverdingizmi shunda chiroyli qizingizni? Talog'ini berdi deb aytdim. Shundoq chiroyli qiz. Xudoni bergan husni jamolidan qoniqmagan, qoshlarini tatuvaj qilib, kipriklariga yarim metrlik kiprik ulab, lablarini chizib, yor-yor ko'rsatuviga yerga tegaman degan o'y xayollar bilan efirga chiqqan bo'lajak kelin. Bular birov bilan yashayapman deb. Shotga kelibman, o'zimga vatan quraman deb. Kinotdami, sotilib ketganman deb. Sizni sotgan, qul darajasiga yetkizgan ayol bu dunyoda yashashini o'ylaydi, lekin u dunyoda azoblar kutib turganini bilmasa kerak. Kalasini ham o'zim tanlaganman-da, baxtli bo'lmadim. Har tomonlar tekshirib oling, ko'chkiz, bay bir hafta so'radi sizga. Davolanayapsiz, sabr qilmadi, ketib qoldi. Kering. Boshqacha bir motivatsiya beramiz. Marhamat Amir opa. Sizni ikkita bolangizni otasi mana o'tiribdi. Shirodimdan chiqarib mana uyimga tashlab. Bu buvi Amin opa dedilar, adashmasam. Amin opa zo'r motivatsiya berar ekanlar. Sani ikkita farzandingni otasi mana o'tiribdi. Uje to'y qilindi, tayyor, yor-yorda bu. Qaranglar, Amerikada bor ekan shunaqa ko'rsatuv. Ishonmadim lekin. Avvallari Davay Pajininsa degan ko'rsatuv borligini bilardim. Rossiyada ko'rganman. Ko'pchilik musofirlar ham bu narsani Rossiyada yashab ko'rgan odam biladi. Davay Pajininsa. Semiz baqaloqlarga nozik-nozik chiroyli qizlar nasib qilib ketadi. Bo'pti, ularni o'zini urf-odati bor, o'zini rusligi bor. Bizada o'zbekchilik, millatimiz sha'ni, g'ururi deyiladi, musulmonchilik deyiladi, chiqib turib, unga to'g'ri kelmaydi, bunga to'g'ri kelmaydi deyiladi-ku, to'g'rimi? Musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi, o'zbekchilikka to'g'ri kelmaydi deyiladi. Lekin mana shu ko'rsatuv bipinoydek to'g'ri kelib turibdi mana televideniyada. Amerikadagi narsani aytmoqchi edim. Amerikada ular goli chiqarkan. Yap yalang'och chiqarkan. Yap yalang'och. Bir-birini ko'rib, yoqtirsa yoqtirdi, yoqtirmasa yo'q. Bir-birini tanlab olib ketishar ekan.
O'zbekistonda mayli bu narsa qog'ozga o'ralgan variant, lekin ayrim men ko'rib qolgan haligi boy aytgan yarim minutlik, 1 minut, 2 minutlik atreskalarimda bu yerda hozir mana shu yosh katta buvi bilan yosh katta bobo isimlari esimda yo'q. To'g'risi isim esimda turadigan qobiliyatim yo'q. Esimdan chiqib ketadi odamning ismi. Bir-birlariga shipshitib qog'ozga o'rab 3x so'zlarni aytib, uyatli narsalarni qog'ozga o'rab aytib o'tirishgan narsalarni guvohi bo'lganman. Rossiyaga ketgan bo'lib qaytdim. Siz rozi bo'lmasangiz, buni baxta ochilmaydi. Navoiy hazratlarining asarlarida keladigan qizlarga o'xshaydi. Bolangiz voyaga yetdi. Bay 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 bay. Ishga keldi, juda bo'lmasa to'yida ishtirok eting. 7 yil o'tib yaray kelsangiz kelsa. Ey ana, bolalarim otasi keldi, urray deysizmi? Ota-ona dedi, ota-onasini hozirdan qadrini bilsin demoqchi bo'ldi. Ertaga kech bo'ladi. Assalomu alaykum. Hasadga qarshi qanday dori borligini bilasizmi? Bu insonlarga qarab tez-tez baxt va omad tilash ekan. Biz esa xuddi mana shunday baxt, omad va albatta mustahkam oila qurilishini tilab dasturimizni boshlaymiz. 182-chi songa yetib kelibmiz u. Nechta odamni to'yi bo'ldi, kimnidir baxti ochildimi, yo'qmi, o'sha narsani atchotini aytishganmi? Sizlarning xabaringlar bormi? Bilgan odamlar bo'lsa kommentariyaga yozvoringlar, iltimos. Bu yerda faqatgina men u yoqdan kelganlarni, er qidirganlarni, xotin qidirganlarni bir-birini izdivatsiya qilib, mana shu ko'rsatuvni qizdirib, belgilangan vaqtni tugatib olishi men tushundim xolos, boshqa narsani tushunganim yo'q. Sizlar nima tushundinglar? Assalomu alaykum azizlar. Allohim har doim biz havas qilaylik, hasad qilmaylik. Assalomu alaykum. Aziz tomoshabinlar, har doim sizlarni ko'rsam xursand bo'laman. Albatta, nafaqat To'xtamurod aka, balki butun boshli ijodiy guruh ham boshi osmonga yetadi. Sizlar bilan g'oyibona didor onlarni biz ham sezamiz, qadrli muxlis. Va bilasizmi, bizning muxlisimiz sotqin emas. Bizga xiyonat qilishmaydi. Har galgidek soat 19:00 sotqinlik qilishmaydi, faqatgina tentakka o'xshab sizlarni shu gap so'zinglarni eshitib o'tiradi. Sizlar kuyov tarafi anov izdivatsiya qilasizlar. Hozir dalshi ko'ramiz, kimnidir molga ham chiqarib qo'ygan joylaringiz bor ekan. Va albatta tongi 6:00 bizni chin dildan kutishadi. Demakki, ilohim bizni tomosha qilayotgan didalaringiz dard ko'rmasin, qalbingiz g'am ko'rmasin, ko'zlaringiz esa aslo nam ko'rmasin deb dasturimizni boshlaymiz azizlar. Kiyolikka nomzodimizni chaqiramiz. Avaz Mirzaakbarov 40 yoshda ekanlar, Toshkent viloyatidan. Muhammadjon Mahkamov 37 yoshda ekanlar, Sirdaryo viloyatidan kelgan ekanlar, ajrashgan ekanlar. Fabrikada mexanik bo'lib faoliyat yuritarkanlar. Avazjon Mirzaakbarov 1981 yil Toshkent viloyati Nurafshon shahrida dunyoga kelgan. Uylanmagan, bo'lajak turmush o'rtog'i oqila, dono va eng asosiysi mehribon inson bo'lishni istaydi. Mana shu yerda qiziq joyi keladi. Hayotdagi shiori: ertalab o'rningdan quvonch bilan tur, kechqurun kulgu bilan uxlashga yot. Hayotdagi shiori: hayotda shior asosida umr kechiradigan odam 40 yoshga yetib uylanmasdan yurmaydi. I hayotda shior bilan batartib umr kechiradigan odam televideniyaga chiqib butun O'zbekistondan xotin qidirmaydi. Men uylanmoqchiman, xotin kerak deb mana bu yerga chiqib dardini doston qilib o'tirmaydi. Bu yerga chiqadigan na ayolni na erkakni hech qanaqa hayotida shiori yo'q. Hayoti batartib odamlar emas, hech biri. Qaysi aqli raso odam internetga, televizorga chiqib xotin qidiradi yoki er qidiradi? Tasavvurga sig'dirib bo'lmaydi-ku bu narsani. Yoki sizlarning tasavvuringizga sig'dimi? Aytib qo'yinglar, sig'gan bo'lsa. Jon Mahkamov 1984 yil Sirdaryo viloyatida dunyoga kelgan. Umr yo'ldoshi bilan farzand ko'rmagach ajrashishga majbur bo'lgan. Bugungi kunda tikuvchilik korxonasida mexanik bo'lib faoliyat yuritadi. Bo'lajak turmush o'rtog'i xushmuomala inson bo'lishni istaydi. Hayotdagi shiori: sen quvonib kulib yursang, demak sen sog'u salomatsan. Yana o'sha boy aytgan gaplarim hammasi. Normal odam ekansiz, normal joyda ishlar ekansiz. Xotin qidirib balo bormi? Tikuvchilik sexidan bitta normal qizga uylanib olsangiz bo'lmasmidi? Ey, bitta narsa qiziqtiradi. Yor-yor ko'rsatuvga chiqish uchun sizlar pul to'laysizlarmi? Ishtirokchilar yoki yor-yor ko'rsatuv sizlarga pul to'laydimi? Reytingini oshirib turganingiz uchun, ustingizdan sizlarni yaxshilab mag'zava ag'darib, ustingizdan kulganligi uchun kim to'laydi pul?
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldinglar? Yaxshi, rahmat, xush. Avvalgi Toshkent viloyatidan qayerdan keldingiz? Nurafshon shahar. Nuraf. Bilasiz-ku, hamma narsani so'rab nima qilasiz? Spiskalari bilan hamma narsasi bor-ku. Shon. Aha. Oilada nechtasizlar? Oilada men uchinchi. Uchta. Yozgan bilan nimadir o'zgaradimi? Farzandsizroq. Ha. Katamiz qiz, keyin o'g'il, keyin. Nima uylangan? Erga tegan. Ha. Siz ajrashgansiz. Yo'q, hali uylanmaganman bo'yda. Avval 40 yoshga yetib bo'ydoq. Endi uylanishi nima kerak bor? Shartta kesib tashlang, tamam, birat qutulasiz, masalangiz hal. Haligacha uylanmayotgan, bu hali hamma sharoitlarni qilib manimcha to'xtamurod aka. Siz orzu qiladigan kuyovmi deyman-da, hamma bir dastur qilib, sekin endi o'zining sharoitini ko'ryaptimikan? Endi bu yigit bilan men hali qisqa gaplashdim. Xo'sh. Lekin uch gapini hozir uni menga qanday qisqa aytib berganingiz uchun aytib bersin. Qarang marhamat, qani aytib beringchi. 3-4 yoshligimizda biz akam bilan endi ota-onamiz ajrashib ketganda biz didomga tushganmiz. Aha. Keyin ota-onamiz kelmagandan keyin biz Maksim Gorkida Mirzo Ulug'bek tumanida didom bo'lgan. O'sha yerda bo'lganmiz, keyin internatda o'qiganmiz. O'tin chiqqandan keyin biz o'zimizni shaxsiy uyimiz bo'lmagan. Didomdan chiqqandan keyin 18 yoshdan keyin sizlarga uy berish kerak edi. Shu 18 yoshgacha emas edi, to'g'ri. Nega? Bizni olib ketishgan, lekin o'sha olib ketgan odamlar, oila, o'sha oila bizga yo'l ko'rsatuvini, sharoitlari beton, qoyil. Endi bu mening shaxsiy fikrim. 1 2 3 4 5 6 7 ta mikrofon. Sevinchga puliga beradigan narsa emas. Bu bola kerak emas deganda, bizni keyin tashlab ketishgan internetga. Yo, mana endi bolam otalikka olgan sizlarni kimdir? Lekin ular qaytib yana dildomga emas, internetga deb chiqib tashlab ketishgan. Ular qo'rqami? Usta ularga gap so'z deymasin deb. Ha. Endi buni oxirigacha yetkazish kerak edi deb mana sizlar uysiz, joysiz qolibsizlar. Odatda dildomda o'sgan bolalarga agarda otalik, onalik huquqini olib kimdir tarbiya qilmoqchi bo'lsa, olganda bilan uyiga. Agarda ular sizlarni qaytib bersa, sizlarni yana o'sha dildomga bor. Mana shu joyda bitta gap aytmoqchiman. Yosh katta onaxon, i bobo, keyin bitta boshlovchi ayol, ularning ham erlari bordir, farzandlari bordir. Oldindan o'zini so'rab qo'ymoqchiman. San'atni nonini yeyish oson emasligini tushunasizlar. Hozir ijtimoiy tarmoq orqali bo'layotgan tanqidni ham to'g'ri tushunishingizni so'rab qo'ygan bo'lardim. Bir berish kerak. To'g'ri. Bizani ko'p gapirtirmaslik uchun oxirigacha yetib olsin. Xo'p, marhamat. Men Qozog'iston davlatiga chiqdim, shu nima dedi, pul ishlab qushatga kelib, men o'zimga vatan quraman deb keyin o'tdiman, sotilib ketganmanda. Sotilib ketgansiz? Qanaqa? 6 yil o'sha bitta Izzatilla degan bola bo'lgan, Andijon bilan Namanganning o'rtasida bir qishloq bor, to'g'ri nomini aytsam, men sraz bir uni xolasi bo'lgan Nargiza degan. Ha. Ular meni olib o'sha xolasi 5 gektar yer bilan 560 ming tangaga sotib olgan. Men uni bir oyda oyligimni so'raganimda, o'shanda biz sani sotib olgansiz. Qozog'istonga sotib olgan. Qozog'istondami? Qaysi shaharida? Shardara degan joy. O'tgan 2 marta qochdim, lekin ushlab olib urgan. Endi qolganini aytmayman. Endi men hozir Qozog'istondan qaytib keldim. Zo'r endi davlatdan uy berildi. Berdimi uy? Ha, yaxshi. Endi inson sifatida o'zingizni his qilyapsiz-a, bajon? Qiynalganda. Nega dardini eshitib o'tirishadi-da, mana shunaqa faqatgina. Odamlar qarab o'tiradi, voy bechora, bechora deb o'tiradi. YouTube'ga qo'yilgan varianti 41 minut 30 sekund ekan, 41 yarim minut ekan. Mayli, televizorda reklamalari bilan 1 soat bo'ladi. Odamni 1 soat vaqtini o'g'irlash. Odamni O'zbekistonda televizor ko'radigan odamni 1 soat vaqtini o'g'irlash. Mana shu 1 soat mobaynida axborot, yangiliklarni odamlar ko'rmaydi. Bizda shunaqa odat bor-da. Axborot boshlandi. Ey, o'tqiz, o'tqiz boshqasiga, o'tqiz. Davr 24 boshlandi. O'tqiz deyiladi-da. Sizlar O'zbekistonda, jahonda bo'layotgan yangiliklarni, qarorlarni bilmaganliklarining oqibatida O'zbekiston xalqi bu narsani noto'g'ri tushunishingiz mumkin. So'kib yozishingiz mumkin kommentariyaga. Lekin mana shu narsalarni bilmaganliklar uchun haq-huquqingizni talab qila olmayapsizlar. Haq-huquqingizni talab qila olmayotganliklaringiz sababli uylarda svet o'chadi. Kimlarnidir mahallalari 193 ga tushgan, 20 yillardirki gaz yonmaydi ko'chalaringizda. Uyga kirasizlar ishdan,
televizorda yor yor yoki anavi buzib qo'ydi, tiqib qo'ydi, tikib qo'ydi, tug'dirib qo'ydi, tug'ib qo'ydi degan My 5 da ko'rsatuv bor. O'shani ko'rasizlar, i buni ko'rasizlar. U 1,5 soat, bu 1 soat, 2,5 soat, i har kungi serial 1 soat, 45 minut to'g'rirog'i. 4 soat, 5 soat vaqtingizlar ketdi, kuni bo'yi ishda yurdinglar, 4 soat, 5 soat televizorga ketdi, ovqatlandinglar, yotdinglar, tamam. Na bolalarni tarbiyasiga vaqt bor. Na uyda nima bo'lib turganligini bir-birlaringiz bilan gaplashmaysizlar. I uyda bo'layotgan muammo, uyda bo'layotgan muammoga o'sha mahallaning muammosi ham kiradi-da. Ko'chadagi gaz, svet, suv muammolarida huquqiylarni, haqqiylarni o'sha televizordan xatyabi kuniga yarim soat ko'rib, o'rganib bilmaganingizlarning oqibatida mana shunaqa ustingizga mana bunaqa kursida o'tirib mana bunaqa kiyimlarni kiyib, galstuk bilan, buni kamchiligi bor, galstuk bilan kostyum kiygan odamlar faqatgina soliq, nalog ustingizga yopishtirib yotibdi. Haqqingizni talab qila olmaganingiz oqibatida. Bittagina o'sha yor-yor bilan My 5 da bo'ladigan Amirxon Umarov shousini oqibatidan shuncha mashmasha kelib chiqayotganligini endi o'zingizlar tasavvur qilib, bilib olishingiz mumkin. Dalsi davom etamiz. Endi kelinlarni kirib kelishlari bilan davom ettiramiz. Feruzaxon Xoliqulova 1986-yil Jizzax viloyatida dunyoga kelgan. Umr yo'ldoshi haddan tashqari spirtli ichimliklarni ko'p iste'mol qilganligi sabab u bilan ajrashishga majbur bo'lgan. 10 yoshli qizi va 7 yoshli o'g'li bor. Go'zallik salonida ishlagan. Bugungi kunda esa uy bekasi. Hayotdagi shiori so'zlaganda ham me'yorni bilish lozim. Qani edi ayol kishi so'zlaganda me'yorni bilganida? Hech qanaqa muammo degan narsalar yuzaga kelmasdi-da. Hech bir erkak bilan, hech bir ayol bilan hech qaysi turmushda urush janjal bo'lmasdi. Ayol kishida o'sha me'yor degan narsa, so'z me'yori degan narsa, tilli tormizi, ruchnoyi degan narsa yo'q ayol kishida. Bu asli nasli u qadim zamondagi momolarimizda ham bo'lmagan. Bu haqida rivoyatlar ham bor. Ulug'ulu allomalarni ham xotinlari shunaqa bo'lgan ko'pchiliginiki. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Assalom. Ana, gulda chiroyli qiz bor ekan-ku. Necha yoshsiz? 55 yoshdaman. 55 yoshdasiz. Xo'p. Nima bo'lib qizingiz ajrashdilar? Qizim qo'shaloq kelin bo'lib tushgan. Ha. Hayot bo'lmadi. Aha. Er echkich bo'lib chiqdi, o'raverdi, janjal ko'paydi. Qancha yashadi? 4-5 yil yashadi. 4-5 yil bola bor. Sovus keldi deb berib yuboribsizlar-da. Uni avval ichish ichmasligini qo'ni qo'shnilardan, avval 7 urug'lardan surishtirilmasmidi? Ichmaydigan, chaqmaydigan odamni so'rayverib, so'rayverib, so'rayverib ichmaydi, chaqmaydi, ichmaydi, chaqmaydi deyursa, u bolada bechorada sovuq jo'natgan bola bechorani agar kelin taraf surishtirsa, surishtirsa hech qanaqa muammosi ichi chiqmasa, ichmaydi, chaqmaydi, ichmaydi, chaqmaydi desa, namoz o'qiydi desa, vohib bo'lsa kerak-ku bu deb o'ylashadi. Lekin ichadigan, chaqadiganlarga nasib qilib ketaveradi ularni hech kim surishtirmaydi ham. Bir qiz, bir o'g'li bor. Bir qiz, bir o'g'li ham bormi? Bitta hayotidan-da keyin yana Samarqandda bir bo'ydoq bolaga nima qildi? Tanishib turmush qurdi. Shariy nikoh bilan. Bitta o'g'ilchasi bor. Shiradamdan chiqarib, meni uyimga tashlab, Rossiyaga ketgan bo'yi qaytib kelman. Birinchi. Voy! Qochib ketibdi nomard. Yerdan bitta bola, ikkinchisidan bitta bola. O'zlari topibdilar, gaplashibdilar, ikkinchi martasiga ham turmushga chiqibdilar. Endi uchinchi martasi televizordan qidirib turmushga chiqmoqchi ekanlar. O'zi aytdim-a, normal odam kelmaydi televizorga yer qidirib, xotin qidirib deb. Yaxshi. Bolalar necha yosh? Qizim 10 yosh, o'g'lim 7 yosh. Birinchisi bilan qonuniy nikohdan o'tdingiz? Shariy. Ikkalasi ham. Ikkalasi ham Shariy. Muhabbatxon, nima bo'lsa, Shariy nikoh qilsa beraverdingizmi shunday chiroyli qizingizni? Nima qilish kerak endi? Tem bo'lay u vaqtlari 7-8 yil oldin. Nimaga? Keyin o'tamiz deyishdi-da. Yo, endi yetamiz degan va'da berib uradi. Voy degina qiziz ekan. Necha yoshda birinchi turmushga? Qaytanga ajrashib ketishi ehtimoli ko'proq bo'lgan odamlar u qonuniy nikohdan o'tmasligi ham bu bir tarafdan to'g'ri. Nimagaki ajrashmay yurishadi keyin. Birinchi o'rinda borib, sudga ariza bergan vaqting 6 oy muhlat berib yuboradi, bora yarashgin deydi. Keyin yana 3, 4, 5, 6 oyga cho'ziladi. Xullas 1 yil vaqting ketib qoladi ajrashguncha ham.
Uylanmagan yigitdi de, keyin na mashinangni sota olasan, na nomingda nimadir bo'lsa sota olmaysan ham, boshqa qila olmaysan ham, xotinjon man bunga qo'l berib, qo'l qo'yib berib yuborgin deb yalinib yurish kerak bo'ladi. Agar o'sha ajrashaman degan gaping bo'ldimi, tamam, mulkingni ham yarmidan papalam qilaman deydi. U seni nomingda, uni senga otang olib bergan, uni foydasi yo'q. Sen uni kak palojinni qilib tuman sudi, shahar sudi, viloyat sudi, keyin oliy sudga chiqib isbotlab bera olsanggina, unga ham bir yil vaqt ketadi. Ana o'shandan keyin u seniki bo'ladi. Turmush davridan avval olingan yoki buni menga palonchi akam sovg'a qilgan degan narsani isbotlab bersang, bu ayolni bu narsada hech qanaqasiga aloqasi yo'q. Bu menga samolardan kelib tushgan narsa deb isbotlab bersanggina agar ozod bo'linadi. Bo'lmasa yo'q. Xotin yarmiga xo'jayin. Tamom. Mana shu bitta jentrami? Yarmi, xolasang oldini ol, xolasang orqasini ol, lekin hammasini butunligicha ola olmaysan. O'tamiz deydi shuni. Birinchisimi? Ikkinchisi. Birinchisi Samarqandliksi. Birinchi qo'shaloq kelin bo'lib to'y bo'ldi-da. Birinchi qo'shaloq kelin bo'lmadimi nikohdan? Ikkalasi ham. Men ikkalasi. Aha, formalar yaxshi. Onalarni qo'llarida ikkita barmoqda oltin uzuk ko'rdim. Ikkalasi ham bosh yalang. İyi saçlarını çırayla kılıp küydürüp ayarlar bana kelinimiz. Ajrashib ketdi. Qaynatasi uyimga kelib, qizini olib kel, ajratib va bir kun o'ldirib qo'yadi deb keldi. Urarmidi? Ha, urar. Lekin mana shu joyda aytaman, mana shu ayol bu yoqda kelgan, mana shu kelin kuyovlarni bittasiga ham turmushga chiqmaydi. Ko'rinish aytib turibdi. Sudga militsiyaga nima qilmadingiz? Berganmiz, berganmiz. Nima qildi? Bo'ldi, ajrim qildi. Bular o'ziga juda ham to'q oila. Juda ham to'q oila. Ziragini kattalagidan quloq osilib qolgan onalarni. Mana bu qiz endi quloq osiladigan darajaga yetib kelmagan, yoshlari 35 da ekan, kattagina zirag taqib qo'yganlar. Qo'llarida nimagadir lekin uzuk yo'q kelin polishchani. Onalarning qo'llarida bor. Kiyib olgan kiyimlari ham normal kiyimlar. Undan tashqari salonda ishlagan ekanlar kelin bolamiz. Qoshlari misli kamondek qirilgan, chizilgan, tatrovka qilinganmi, nimadir qilingan, xullas qirali qirali qilib qo'yilgan, kipriklari 1.5 metrlik kiprik ulangan, ko'zlarini atroflari o'sha yolmog'iz kampirlarning ko'zining atrofi qora bo'ladi-ku, xuddi shunaqa qilib multfilmlardagidek qilib bo'yab qo'yilgan, qoraga lablari chizilgan. Mana shu joyda aytmoqchiman, hurmatli erkaklar, agar opa singillaringiz yoki ayollaringiz, rafiqalaringiz, umr yo'ldoshlaringiz mana shunaqa kasbda bo'ladigan bo'lsa, ularni u kasbdan sekingina sug'urib tortib olinglar. Men bu narsani ayollarga aytmayapman. Ayollarga obshis butun mana shu videoni ko'rayotgan ayollarga bu narsani aytishga mani o'rnim yo'q-da. Nimayki bitta erkak bitta yoki ikkita ayolni yeplasa bo'ladi. Opa singlisi, ayoli gapini o'tkizsa bo'lishi mumkin. O'tkiza olishi mumkin, ha, ana to'g'rirog'i. Men chiqib gapirganim bilan ular bir tinga olmaydi. Shuning uchun hurmatli erkaklar deyapman. Iloji bo'lsa sug'urib olinglar unaqa kasbdan. Nimagaki bitta hadisda yo'q, hadisda emas, bitta ma'ruzada eshitganman. Qaysidir domlani ma'ruzasida "Sen chiroyli qilib yarata olmading. Bu bandani men chiroyli qilib qo'yaman" degandek bilan barobar bo'lib qolar ekan. Bu narsani o'zingiz yaxshi tushundingiz deb o'ylayman. Bu hozirgi aytgan gapimni tushunmagan erkaklarga talishib gapirganimdan ham foydasi yo'q. Shuning uchun qisqa londa qilib qo'ydim. Naqqoshchi yaratgan naqshini qaytadan men sandan chiroyli qilib yasayman degan bilan barobar bo'lar ekan. Так что o'zingiz bu yog'ini tushunib olaverasizlar. Talish ko'ramiz. Yo, bir martani o'zida hibsga olib bir bas tushab tursa odam bo'lib qolardi-ku. Bunaqalari bo'lmadimi? Yana Rossiya ketibdi shundoq ayolni tashlab berdi. Ikkinchi turmushi juda ham yaxshi bola edi. Yaxshi edi, uyimchayim degan bola edi. Keyin buni bola chaqalog'ini meni uyimga tashlab, men Rossiyaga ishlagani ketdim. Shundoq gulday qiz edi. Samarqandda qaynonasini oldiga, qaynopalon oldiga bordim. O'g'illarim bilan gaplashinglar, buni men qachongacha uyimda o'tiraman. Olib ketinglar, olib kelib yashanglar shu yerda, yashab shu yerda kutsin erini dedi. Ketsam, telefon qilishdi Rossiyaga. Mana dedi qaynanam kelib o'tiribdi. Ya yerga berib yuboraman birovga dedim. Bu ham o'tirmaydi dedim. Shunday desam telefonda aytdi. Yerga tegaversin dedi. Mayli roziman dedi. A senki talog'ini berdi dedim. Telefonda 3 talog'ni 5 marta aytdi. Talog'ini berdim, o'ziga berdim deb aytdim. Uchun nima qilardingiz? O'zingizni berdim. Talog'ini berdi deb aytdi. Men boshqa birov bilan yashayapman dedi. Erkak kishidan taloq so'ralmaydi. Erkak kishi jahl ustida ham 3 taloq borsang deb aytib qo'yaveradi. Endi qanaqa vaziyat bo'lganligini bilmayman. Taloq so'ralmaydi shuning uchun. Taloqni bare dedim senga mana shunaqa taloq duvorisham juda ham qiyin narsa ekanda.
onun cevabı. Oşe talakka o'tib ketdi mi? Tamam. U keyin ayol er bir-biriga halol bo'lmas ekan. O'sha narsani esdan chiqarmanglar. Shuning uchun ayollar tilinglarni kerakli joyda ishlatinglar, kerakmagan joyda o'sha qulfini solib qo'yinglar. Agar boshqara olmasanglar, tish sizlarni tilinglarga qala bo'la olmadimi? Qulf solib qo'yinglar. Yaqinda shu katta-katta olimlar ayollarni tiliga agar ana o'qib qo'yadigan bo'lsa edi, og'ziga chotchiq qo'yib qo'ysa edi. Birinchi yillardan bo'lib men sotib olardim shu narsani. Teorada bolalar dadam desa telefon qilsak, bir rus ayol ko'taradi telefon. Endi bo'lmagan. Rus chalab chiqadi bizda. Ha, telefon qilma ikkinchi deydi. Ilham yo'q deydi. Ilham bermayman deydi. Ilham. Firuzajon assalom. Shundoqqina guldak kiradi. Husni bor ekan bu qizning qoshlari, ko'zlarini qarang. Xuddi Navoiy hazratlarining asarlarida keladigan qizlarga o'xshaydi. Ha, Navoiy hazratlarining asarlarida keladigan qizlar qosh ko'zlarini tatuvaj, matuvaj, patuvaj qilib, qo'llarini manikyur, paypanikyur qilib, ana tirnoqlarini bo'yab, tirnog'i bo'yash mumkin emas, ay hurmatli ayollar. Tirnoqlarini bo'yab, lablarini, nima deydi, mana bunaqa shib turadigan qilib chizib yuradi. Ha, Navoiy asarlaridagi go'zallar shunaqami? Men bunaqa deb tasavvur qilmayman, lekin Navoiy asarlaridagi o'sha go'zallarni. I, Navoiyni tiqishtiravermanglar, hadib Navoiyni o'zi uylanmagan u. 50 ga kirib olamdan o'tgan adashmasam, lekin uylanmagan u odam. Shuni aytsin Husniy malohati. Lekin ming afsus, ba'zi shunaqa bo'ladi. Chiroyli qizlarda baxt aytadiku, go'zallarni baxti o'zi bilan-da deydiku. Mabodo, men to'tirgan kitik. Ha, mana shu oyna bilan ularni baxti, go'zallarni baxti. Faqat oynaga qarab o'tirib, so'yla oyna, tosh oyna, kim mendan chiroyli? Dunyoda mendan chiroyli bormi? Deb o'tirishni biladi, boshqa narsani bilmaydi. I, aytmoqchiman, ayollar, ko'p rashq qilaverganingizlarning ham foydasi yo'q. Nima deydi, qizg'onganingizlarning ham foydasi yo'q. Nimaga ketdi ekan bu deb o'ylaganingizlarning ham foydasi yo'q. Agar sizlar vaqtida o'sha kerakli bo'lgan shirin so'zini gapirib qo'yib, boshqa narsasi bilan ishingiz bo'lmasa, erkak kishiga sizdan o'zi umuman boshqa narsa kerakmaydi. Ko'chadan ham boshqa narsa keragi yo'q erkaklarga. U bezor bo'lgandan ko'chaga chiqib ketadi. Shirin gapni gapiringlar, boshqa hech narsa bilan ishingiz bo'lmasin. Erkakni qiladigan ishi bilan. Ko'chaga chiqdimi, tamom ketdi. U rizqi yig'ishga ketgan xorozga o'xshaydi. Rizqini yig'ib-yig'ib terib keladi. Asabini buzdinglarmi, tamom, u sizlardan qochadi. U Rossiyaga ketib boshqa birovga uylanib ketganining ham sababi xuddi shu narsa. Undan boshqa narsa emas. Siz qanchalik yaxshi bo'lsangiz, u boshqa joyda sizdan ham yaxshirog'ini qidirmaydi. Sizdan yaxshisi yo'qligini biladi. Tamom. Siz yaxshi bo'lsangiz. Mana endi 70-80 kirgan cholga o'xshab, shunchalik oila qurib 70-80 yil yashagan odamga o'xshab gapirishimmi, qaranglar. Bundan bitta sizga siz ma'qul bo'lib qolsangiz, mabodo degan. Ben kulüp kazayız. Hayat şaraydı, doğru ki yap kazayız. Bollarından bakamayın, uzun bolam diye kuramayın diye kazayız. Tadır bulup, kımışlık çap kazayız. O, 7 yıl duyar, 2 yıl zengi keser. Niye hana bollarım otaz geldi, oraya deyiz mi? Vay, tokta muradaki ya, yor deyiz lekin siz malad deyiz. O narsa faqat urush vaqtlarida bo'lgan, 2-chi jahon urush vaqtlarida bo'lgan. Bitta kampir bo'lgan ekan. U kampir hozir olamdan o'tib ketdi. Turmushga chiqqan, 19 yoshida eri urushga ketgan. Urushdan qorohat kelgan, o'libdi. Nima qilamiz endi? Ha, u 20 yoshga kirgan, 19 yoshga kirgan qizim beva yurmaydi, yashamaydi-ku, ikkita farzandi bor. Deyishdi-da turmushga berishdi 20 yoshida. U turmushidan ham ikkita o'zi farzandli bo'lgandan keyin birinchi eri ketdi. Voy! Men qanaqasiga men ketganda ikkita farzand, bitta farzand, hozir kelgandan keyin to'rtta farzand nima bo'ldi desa, siz urushga ketdingiz, qorohat keldi, men o'zim shu yerdamanku, men turmushga chiqdim degan. Sani turmushga chiqadigan kim sani turmushga berdi? Otam berdi, onam berdi, sizdan qorohat keldi. Ha, bo'pti, bo'lmasa baxtingni bersin, mendan qorohat kelgan bo'lsa ko'rsat degan, ko'rsatgan qorohat bo'ldi, qaytib ketgan. Urush ham qilmagan, janjal ham qilmagan. Nimaga o'ldi deyilgan. Oradan 2-3 yil o'tib qaytib kelib turibdi. Ha, bu ham shu ahvolda endi. Tamom, talog'ini bergan bo'lsa, qaytib kelgandan keyin uni nima haqqi bor? U mani xotinim, davay ketdik, yur. U ham ayta olmaydi. Mana bu ayol ham oldiga tushib yugurib ketmaydi. To'xtamir odaga o'ylab savol bering. 70 ga kirgan odamga o'xshamaysiz hecham. Oila qilish kerak edi, oila qilaman. Chunki bolalarim ota mehriga zo'rda, o'g'lim ko'rmagan hali otasini. Tarasan bilasizmi? Siz yosh narsasiz, lekin ona tamom borgan. O'shancha bu inson chiqmayman dedi. Hozir ishlaysizmi? Yo'q, uydaman. Uydasizmi? Nima kasbingiz bormi o'zi birorta? Salonda ishlardim. Qanaqa salonda? Go'zallik salonida. Ha. Kim? Ujaslar salonida. Ujaslar o'zida. Hozir uydaman, ayamlarni uyida. Shu ikkita ukam qaraydi.
İkide o gezi kadını var. Yengele var. Ukamlı. Agarda mabodo erkak kishilar ko'rayotgan bo'lsa mana shu narsani, sizni opangiz yoki singlingiz mana shu yor-yor ko'rsatuviga chiqib men er qidiraman desa, qanaqa fikr bildirgan bo'lardinglar? Bularni ukasi endi ruxsat berib qo'yibdi, balki bular yerapis oiladir. Ukami? Uylanganmi? Bittasi uylangan. Endi birday ish qilamiz. Xo'p, shu bugundan boshlab bu hayot kitobini yopamiz. Yopamiz. Shundoq gulday qiz. İng asosiy baxtingiz Muhabbatxon. Qizingizni to'rt muchasi sog' omonligi nafasi nafas olayotgan paytda kirib chiqayotgani. Shunda insonlar bor, topgan tutgani faqat doriga, ukolga, doktorga, kechirasiz-ku yana alla qayoqlarga ketyapti Muhabbat. Siz baxtli onasiz. Keling, boshqacha bir motivatsiya beramiz. Marhamat Amir opa. Qizimni turmushga beraman deysiz. Ikkita navaram otali bo'ladi deysiz, xudo xohlasa. Baxtli saodatli bo'ladi, shuni baxtini ko'rib yurishi Allohim menga nasib etadi deysiz xudo xolasa. Bu qizam endi oldiga maqsad qo'yadi. Men bo'lajak turmush o'rtog'imni, farzandimni otasini bilaman. Farzandlarimga shu sani otang shu bilan hurmat izzat qilib yashashimga imkoniyat tug'dirib berasiz, bolalaringiz aqlli xushli ekan. Endi bo'lajak eringizni hurmat izzat qilib, o'shatda tut qo'yib palay yozadigan darajada mahkam turib olishingiz kerak bo'ladi. İki marta turmuşga çıkıpsız, üçüncüsü boldu şu. Xudo xolasa toshdek qotib o'shatda yashash kerak. Qizim turmush qurib baxtli bo'lib ketsa mendan baxtli odam. Yashang. Bugundan boshlab ko'krakka bir mushlab bo'ldi, yig'ini to'xtat deysiz. Bugundan boshlab juda katta motivatsiya bilan yashaymiz. Chunki yig'lagan sarizchi insonni aurasi botib ketaveradi botqoqqa. Sizda katta kuch bo'lsa, energiya bo'lsa, "Ey meni qizim, shunday gulday qizim bor. Hali hayot oldinda" dedik. Yig'lagan ko'zga yosh, yegan og'izga osh. Tushundingiz-a? Hayot qanday yopamizmi? Yopamiz. Yopdik. Feruza yopdik. Yopdik. Kiyovlarda savol yo'q. Bor-da. Ya, bor-da. Xo'sh. Men uchun onamni hurmat qil, meni hurmat qil. Men bilan baxtli bo'lsa. Yema olaman, shunda birinchi bo'lib gapirdim mana shu birat. Ana tayyor. Tayyor. Yomon tayyor bo'lib qoldik-ku. Muhabbatxon, omon bo'ling. Adash, bu qiz bularga turmushga chiqmaydi. Mana bu qamar kitob savdosi do'konidan ajoyib sovg'amiz. Qizingizga Mari deb nomlangan ajoyib bir kompozitsiya. Bu hamma siz mevalaringizni shunday joylashtirib, muzlatkichga solsangiz bo'ldi. Konteyner 3000 so'mdan beradi. Bozorda. Bahodagidek saqlab beradi, hisob bo'ling. Hisob bo'linglar. Biz esa keyingi kelganlikka nomzod. Nima bo'ldi? U sen olasanmi, sen borasanmi, turmushga chiqasanmi, rozimisan, yoqdimi deyilmadi-ku. Keldi, tanishtirdi, ketdi, tamam. Qadimizni chaqiramiz. Baxtigul Sobirova, keling, 39 yoshda ekanlar, turmushga chiqmagan ekanlar, kasblar tikuvchi ekan. Tugul 1982 yil Qashqadaryo viloyatida dunyoga kelgan. Turmushga chiqmagan. Bugungi kunda uyda tikuvchilik bilan shug'ullanadi. Hayotdagi shiori: hayotda muvaffaqiyatga erishish uchun iste'dodli bo'lishdan ko'ra xushmuomala bo'lish ko'proq muhimdir. Hayotdagi shiori xushmuomala bo'lish muhimdir degan odam 39 ga kirib xushmuomalalik bilan hech qanday yer topa olmaydilar. 39 ga kirgandan keyin endi sizga balo bormi? Er nima qildi? Erni nima kerak bor sizga? 39 ga kirgandan keyin shu yoshga kirguncha mayli biznes qilaman men, o'zimni ko'taraman men debsiz. Lekin faqatgina uyda uy tikuvchilikdan boshqa narsaga o'tmabsiz-ku. Nima bo'ldi sizga, opa? Endi turmushga chiqishingizga kelib qoldimi? Faqat tikib o'tiraverib, tikib o'tiraverib, voy Jamila 39 ga kirib qolman degan narsa xayolingizga keldimi? Yoki ovqatlanib o'tirib, yor-yor ko'rsatuvini ko'rib qoldingizda, "Men turmushga chiqsam bo'lar ekan, shans bor ekan" dedingizmi? Mana shu joyda videoni to'xtatamiz. Mana shu ko'rmoqchi bo'lgan odamlar 132 sonni o'zlari ko'rib olishlaringiz mumkin. Bu yerda faqat er siraganlar, xotin qidirib, ko'chadan topolmasdan dardini doston qilib kelgan erkaklardan boshqa erkaklardan boshqa hech narsa yo'q. Faqatgina maynavozchilik, bir soat vaqtingizni o'g'irlash uchun. Qissadan qissa, qissadan hissa shuki, Qunduz amakaning ertaklari 182 soni tugadi, do'stlar. Endi 183, 184, 185 sonlarni ko'rishni sizlarga tavsiya qilmayman. Shu paytgacha ko'rib, o'zingizlarga ma'naviy hech narsa olmagansizlar, ozuqa olmagansizlar. Faqat birovi dardini ichlaringizga yutib, balki kimdir pinagi ham buzilmagandir.
Fakat nasrinlariz buzurganini qolgan. I bularni ko'rsatuv boshlovchilarini kelgan ikkita kelin va kuyov tarafi ustidan kulishdan boshqa narsaga o'tilmagan. 40 ga kirib irsiragan odamlarni televideniyaga chiqarib balo bormi? 40 ga kirib, 40 ga kirib er qidirish. Ertaroq qayerda edinglar? Turmushga chiqmagan, 40 ga kirgan. Men yakkamoxov o'ta olaman. Menga erkakning hidi yoqmaydi deb o'ylaganmidinglar yoki endi esga tushib qoldim erkakning hidisiz yashab bo'lmasligi. Hamma jufti bilan, lekin televizordan qidirmanglar juftinglarni. O'zingizlarni tumaninglarda bordir. 12 viloyat orasidan bitta Qoraqalpog'iston 13 tana bo'ldi. Qidirmanglar, unaqa qilmanglar, yaxshi emas. O'zbekchilikka to'g'ri kelmaydi deyishi bilamiz ko'pchiligimiz. Bu narsa ham o'zbekchilikka ham, musulmonchilikka ham to'g'ri kelmaydi. Chiqib olib, xotin kerak, er kerak deb yurish. Hammani baxtini bersin. Xotinni, erni o'zingizlarni yaqinroq joylardan qidiringlar. Yaxshi qiz, yaxshi kuyov o'zini mahallasidan tashqariga o'tib ketmaydi. O'zini borgani tumanidan u yoqqa o'tib ketmaydi. Omon bo'linglar. Yana har kim yulduz bir-biriga qo'shib ketgan bo'lishi ham mumkin. U taqdir bo'lishi ham mumkin. Xudoning aytgani bilmadik-ku, lekin iloji boricha shu harakat qilinglar. Yaqinroqdan ana qilishga, uylanishga, turmushga chiqishga, xotin arazlab ketgan vaqti taksiga minib 10 soat onasinikiga ketadigan bo'lmasin. To'g'ri aytayapmanmi? Uni olib kelish ham kerak yana. Endi o'zi kelish ham mumkin, lekin o'sha 10 soat u yoqqa, 10 soat bu yoqqa, o'sha 20 soat xotinsiz qolib ketasiz-da. Shuning uchun yaqinroq joydan iloji boricha shu bitta ko'chadan olinglar, arazlasa enasinikiga o'tsin, telefon qilib, "Oy, arazing ana yumshagan bo'lsa qaytib kelgin" desiz, shatta qaytib kelsin. Shunda zo'r bo'ladi. Salomat bo'linglar. Tavsiya qilaman mana shu ko'rsatuvni ko'rmaslikni.